44-nji ýyl. Sentýabr tongi ýatdy. Meni çeksiz quwanç bilen baxt uyğatdy. Kök jürdimde alif be we bir burda non. Birinci bor qadam koydum maktab tomon. Oyunlardan anca erte toygan edim. Kitoblarga bar vaqt havas qo'ygan edim. Yod bilardim alifbening xatlarini. O'qir edim informbyuro xabarini. Juman pochta dadamdan xat keltirgan kun katta bayram bo'lar edi mening uchun. O'qir edim 100 hijjalab, 100 tutilib takrorlardim. Yirtilguncha xat tutilib. Yayrar edim, ma'nosini o'qarkanman. Dadam xatini o'qib savol chiqarganman. Bu kun yana xat olganmiz. Ajoyib xat. Gospitaldan chiqqan emish sog'-salomat. Boshidagi jarohati bitgan emish. Hatto o'rni bilinmasdan ketgan emish. Berlin tomon tushar endi yo'lim debdi. Xat so'ngida yaxshi o'qi o'g'lim debdi. Shu kun tunda uch chiziqli daftarimga oro berib katta-katta harflarimga. Xarachiroq yorug'da ko'z ishqalab, dadamga xat yozmoq uchun surdim qalam. Dadajon, men sizni juda ham sog'indim. Sog'indim ikkala ko'zim bilan teng. Kelib qolarmishsiz, erta mendan. Ayam shunday dedi. Rostmi shu ayting? Dada, u kun sizni tushimda ko'rdim. Oq otda keldingiz, so'radingiz suv. Men buni ayamga gapirib berdim. Dadang keladi, deb aytdi. Rostmi shu? Dadajon, sizga o'q tegmasin kecham. Men uchun ham tezroq qayting salomat. Buvim aytgan. Agar men tilak qilsam, tilagim bo'larmish doim ijobat. Rost aytaman. Sizni juda sog'indim. Sog'indim ikkala ko'zim bilan teng. Kelib qolasizmi ertami endi? Kutaman dadajon. Albatta keling. Hijron kechalari g'oyatda uzun, ayriliq yo'llari olis nihoyat. Ko'chaga chiqaman. Yuz bora har kun ko'zlarim nigoron, kelarmikan xat. Tongda turganda ham, kun botganda ham, hatto kechalari qilolmay toqat. Eshikka qarayman. Chekaman alam. Intizor bo'laman. Kelarmikan xat? Men qaydan bilibman? Yo'l bosar ekan mening murg'ak xatim bekatma bekat. U yoqdan xuddi u borar manzildan yo'lga chiqqan edi. Mash'um qora xat.